Meni televizorga aylantirib qo'y. 3-chi sinfni o'qituvchisi o'zini bolalariga insho yozdiradi. Mavzusi Allohdan o'zingiz uchun nimani so'ragan bo'lardingiz? 3-chi sinfda bolalari insho yozyapti. O'qituvchi inshoni yig'ib olib uyga olib ketib, kechpayt o'qib o'tirib, bir inshoni o'qib qattiq yig'laydi. Yig'lab o'tirganida eri kirib keladi. Nima yig'layapsan? Qog'oz uzatadi. Mana shu ayolni yig'latgan qog'oz uzatadi. O'qiymaydi. O'qiydi. Insho quyida yozilgan. Parvardigor, bugun sendan alohida bir narsa haqida o'tinib so'ramoqchiman. 3-chi sinfning bolasi, 9-10 ga kirgan bola. Meni televizorga aylantirib qo'y. Ha, xuddi uyimizdagi televizorni o'rnini egallashni xohlayman. Menda ham alohida joy bo'lsin. Oilamiz men atrofimda jamlansin. Gapirayotganimda gaplarimni hech kim bo'lmay eshitsin. Menga diqqat qilsin. Ahamiyatsiz narsalarni gapirmasligimga ishonsin. Diqqat e'tibor markazda bo'lishni istayman. Agar meni televizorga aylantirib qo'ysang, dadam ishdan charchab kelsalar ham, men charchaganman demasdan meni yonimda bo'ladi. Allohumma sollisin. Agar meni televizorga aylantirib qo'ysang, onam xafa bo'lib yolg'iz qolganda meni o'zidan nari qilmaydi. Qani edi ota-onam hamma narsani unutib, xuddi televizorda oldi o'tirgandek memnun o'tirsa edi. Parvardigor, balki ko'p narsa so'ramayotgandirman, lekin chin tilidan so'rayapman. Meni televizorga aylantirib qo'y. Haligi o'qiyotgan erkak baqirib yubordi. Bu dahshatu bu dedi. Bechora bola dedi. Yig'layotgan odam qaysi odamni bolasi ekan bu deganida, dadasi biz bolamiz shu dedi. Albatta bu qissa biz haqimizda emas, to'g'rimi? Biz unaqa emasmiz. Hech qaysimiz televizorda oldida o'tirmaymiz. Bola chaqamizni ko'ziga tikilib o'tiramiz. Eng zo'r vaqtimizni, eng qulay vaqtimizni bolalarimizga beramiz. Televizorga biz qul bo'lmaganmiz. Biz masal u. Bechora bolani ota-onasiga gapiradigan gapi bor, lekin ota-ona yaqiniga keltirmaydi. Mehr talab qiladi, lekin mehr beradigan odami yo'q. Birodarlar, televizor biz ustimizda xo'jayin bo'lib qolmadimi?